Assalomu alaykum, hurmatli choynakning qopqog'i kanalining muxlislari. Mening ortimda turgan avtomobilning narxi 4,5 million dollar. Tasavvur qilyapsizmi? 4,5 million dollar. Nechta jentr hisoblab ko'ringlar. Nimaga unaqa qimmat deysizlarmi? Bu eng oxirgi ishlab chiqarilgan Lamborghini. Oxirgi deganda eng yangi. Bundan tashqari, ushbu avtomobil Lamborghini Aventador SVJ'ning o'rnini bosishi kerak, lekin ushbu avtomobil juda ham cheklangan miqdorda ishlab chiqarilgan. Bizning bugungi qahramonimiz esa o'sha cheklangan miqdorning bor yo'g'i 63-chisimi, 65-chisimi hali avtomobilning yoniga o'tganda buni ko'ramiz. Demak, bugun e'tibor markazimizda Lamborghini Sayan. Yeah. Yeah. I got 1 grand in my diamond, yeah, bust. 250,000 in my go-yard, dumpster. I put the gas, so you still got a shuffle. One with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these D.O. by focus. I get me some hands, she been that shit over. They say lately I been looking like dollars. Pissed out hot waters, I just took a dollar. Pop out the tag, my partner just swung. Baby blue jet made my mom feel better. Fuck the snow bunny at my show at Coachella. VVS banding partners in my bezel. Go your pouch. Racks in a quarter ounce. Two accounts. Large amount, yeah. Shop around, designer down, dribble drown, dribble drown, yeah. Do'stlar, avtomobilning komponovkasi, ya'ni uning dvigatelining joylashishi o'rta motorli, demak, motor orqa hamda oldi o'qimizning o'rtasida joylashgan va ushbu avtomobil, ya'ni Sayan to'liqligicha Aventador SVJ'ning bazasida qurilgan. Ya'ni arava 1, podveska 1, dvigatel 1 va hokazo. Lekin 800 dan oshiq ot kuchini beruvchi quvvat agregati faqatgina ichki yonish dvigateliga asoslanmagan. Ya'ni ushbu avtomobilni biz ishonch bilan yumshoq gibrid deyishimiz mumkin. Chunki dvigatel bilan parallel ravishda 135 km/soat tezlikkacha bu yerda 34 ot kuchi quvvatiga ega bo'lgan elektrodvigatel harakatlanadi. Ushbu juftlik, ya'ni quvvat agregati avtomobilimizni bor yo'g'i 2.8 soniyada 100 km/soat tezlikka olib chiqishi mumkin. Bunga asosiy sabablardan biri albatta avtomobil to'liq privatda ekanligi. Ha, siz adashmadingiz. Lamborghini Sayan xuddi Aventador SVJ hamda Huracan Evo kabi to'liq privatda va uni 4 ta g'ildiraga olg'a boshlaydi. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, bizning qahramonimiz o'z seriyasida, ya'ni limitirovni cheklangan seriyada bor yo'q 63-chi avtomobil. Bilasiz, bunda yozuvlar cheklangan miqdorda ishlab chiqarilgan avtomobillarda bo'ladi xalos. Shu borada avtomobilning yon qismiga o'tganimizda uning disklari haqida aytib o'tishni lozim deb topdim. Orqa disklarimiz 255, 25R, 21 Pirelli shinalari bilan, Pirelli P0 shinalari bilan jihozlangan va ko'rayotganingizdek, diskning o'zi yagona mono gaykada. Ya'ni uni yechish uchun maxsus qurilma kerak. Oddiy ballon kluchi yordamida uni yecha olmaysiz. Maxsus kluch yordamida yechishingiz mumkin xolos va eng qizig'i, balki sizga qiziq emas, balki siz bu narsani bilarsiz, uning oldi va orqa disklari razmer bo'yicha, ya'ni hajmi bo'yicha farq qiladi. Tafovut 1 dyumgagina xolos. Oldi disklarimiz 255 E30 R20 shinalar bilan jihozlangan. Demak, diskimiz 20 dyumli. Menimcha ta'riflar yetarli. Biz avtomobilning eng qiziq qismi uning saloniga sayohat qilishimiz mumkin. Buning uchun superkarlarga xos va individual nima bor? Albatta, eshiklar. Bu yerda eshiklar Lamborghini'ga xos tepaga ochiladi va eshikni ochganda salonga sayohat qilishdan oldin birinchi bo'lib e'tibor beradigan narsamiz avtomobilning eshigining ichki qismi obshivkalari va monokok, ya'ni butunlay kabina, agar uni shunday deb atashimiz mumkin bo'lsa, to'liqligicha karbondan ishlanganini, karbon tolasidan ishlanganini ko'rishimiz mumkin. Salonga marhamat. Video boshida Sayan aynan Aventadorning bazasida qurilgan deganimdan keyin sizga Aventadorni ko'rsatmasam menimcha bo'lmaydi, to'g'rimi? Juda ham to'g'ri. Shunday ekan, ko'rishingiz mumkin, aynan Aventadorning ham eshiklari xuddi shunday ochadi. Ular qarindosh. Shunday ekan, biz albatta
İkkala avtomobilinin dvigiteli birligidan foydalanıp, sizge ularının dvigiteliğe parvarış kılış haqida kısa gene malumat bermoqchimiz. Albatta, Uzbekistan hududida ham bemalol siz Fuchs moylar oilasidan istalgan dvigitel uchun, hatto 6,5 litrli aynan ushbu avtomobillarning dvigiteli uchun ham moy mahsulotlarini topishingiz mumkin bo'ladi va ulardan ishonch bilan xarid qilib, avtomobilingizga qo'yishingiz va uni ishonchli parvarishga topshirishingiz mumkin bo'ladi. Fuchs moylari sizning dvigitelingiz qanday yuklamada ishlashidan qat'i nazar, uning iznosini, ya'ni temirning temirga moysiz ishqalanishi hamda tez ishdan chiqishidan saqlaydi. Bundan tashqari istalgan iqlim sharoiti hamda yuklamalar sizga hech nima emas. To'g'risini aytsam alam qilyapti, lekin avtomobilning sotilgan ekanligini bahona qilib, balki bahona emasdir, balki haqiqatdir, bizga uning saloniga o'tirishga ruxsat berishmadi. Lekin uni obzor qilishga hech ham monelik qilishgani yo'q. Ko'rib turganingizdek, avtomobilning saloni to'liqligicha qora alkantara va sariq bezak elementlaridan, avtomobilning tashqi ko'rinishidagi rang kombinatsiyasidan ishlangan va u haqiqiy Lamborghini'ga, haqiqiy supercar'ga xos desam, menimcha siz mening fikrimga qo'shilasiz. Karbonovi monokok deyiladi rus tilida, ya'ni karbondan ishlangan mono qobiq ichida siz o'zingizni 100% haqiqiy sportkarning ichidagidek his qilasiz va agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, avtomobilning yuqori qismida shishadan panorama tom bor, lekin u menimcha tumanlashtirilgan, ya'ni zatumaniyni, u shaffof emas. Mening e'tiborimni albatta birinchi bo'lib o'ziga rul tortdi. Uning yuqori qismi alkantaradan, qolgan qismi, ya'ni asosiy qo'l bilan ushlanadigan qismi charmdan, rul osti uzatmalarini nazorat qiluvchi lepestoklar karbondan ishlangan va eng qizig'i, avtomobilda qayrilish chiroqlari men haydab ko'rgan Huracan Evo'dan farqli ravishda an'anaviyroq, ya'ni ular mana bunday gitaraga ko'chirilgan. Bu yaxshimi yomonmi bilmadim, lekin avtomobilni boshqarishni oddiy fuqarolik avtomobillarini boshqarib yurgan insonlar uchun anchagina oson qiladi desam xato bo'lmaydi. Men avtomobilning eshigida ruchka ko'rayotganim yo'q, lekin o'ylashimcha parokda joylashgan mana bu tugma aynan eshikni ochish uchun mo'ljallangan menimcha. E'tiborga sazovor narsalardan yana biri shundaki, avtomobilning haydovchisining chap qo'l ostida, ya'ni ruldan chap tarafda ham yorug'likni boshqarish, ya'ni optikani boshqarish chiroqlari joylashgan hamda tabloning yorqinligini ham aynan shu yerdan boshqarsa bo'ladi. Huracan Evo'dan menimcha meros bo'lib o'tgan mana bu multimedia displeyni ko'rib turibsiz, boshqaruv esa qolgan qismlar hamda albatta avtomobilni o't oldirishga xizmat qiladigan, uni o't tugmani yopib turadigan mana bu italyancha shik, ya'ni nima desam bo'ladi, bu qobig'mi, bu ustidagi qanaqadir himoya vositasimi, mana shu uzatmalar qutisini boshqaruv esa an'anaviy joyda joylashgan, ya'ni parking tugmasi mana bu yerda, R bunisi manual rejimga o'tadigan tugma. Xo'sh, avariyaviy chiroqlar va hokazo va hokazo boshqaruvlar odatdagidek o'rtada va menimcha avtomobilda eng qiziqarli narsa bu uning teskarisiga ochiladigan kazeroklari. Xullas, shunaqa qiziqarli avtomobil. Mana bu yerda esa supercar degan yozuvni ko'rayapman. Albatta, ikkita o'rindiqning orasida kamera mavjud. Ushbu kamera avtomobilni boshqaruvini hamda telemetriyani yozib boradi, ya'ni avtomobilning maxsus rejimdagi ko'rsatkichlarni, ya'ni dinamik ko'rsatkichlarni o'lchab beruvchi va ularni fiksatsiya qiluvchi kamera mavjud. O'rindiqlar esa tabiiyki kovsh sifat, ya'ni kovsh sifat emas, balki sport kovshlari, lekin ular yumshoq va aynan alkantaradan ishlangan. Albatta, Lamborghini doim sizga tanlov huquqini beradi. Siz xohlasangiz karbondan ishlangan qattiq o'rindiqlarni tanlashingiz mumkin, xohlasangiz mana bunday yumshoq alkantara bilan ishlov berilgan o'rindiqlarni tanlashingiz mumkin. Hech qanday komfort haqida gap ketayotgani yo'q, faqatgina sport, faqatgina hardcore, faqatgina qattiq va boshqaruvdan sizga adrenalin va emotsiyalar taqdim etuvchi avtomobil. Bu haqida ortiq nima deyishni bilmayman. Akmal esa sizga chiroyli qilib avtomobilni
har xil rakurslardan ko'rsatib, sizning ko'zingizni quvnatdi deb umid qilaman. Agar bugungi Lamborghini Sayenga olgan obzorimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, albatta like bosib kommentariyda ushbu avtomobil haqida va uning narxi haqidagi fikrlaringizni bildirib ketishni unutmaysiz deb umid qilaman do'stlar. Xayr, salomat bo'ling. I got wood grain in my dummy up. Cool quarter mill in my go yard dump. I went to gas, so you still got a shovel. One with the drip and just learned how to hustle.